agora. Hurmatli haydovchi, hozir bundan tashqari evakuator chaqiruvi transport vositangizni ma'muriy huquqbuzarning 194-moddasini qo'yib olib ketaman. Kaltingizni ta'zim etsangiz, kaltingizni berganingiz ham inobatga olinadi. Hurmatli haydovchi, haydovchi guvohnoma tegishli hujjatlaringiz avto transport bormi? Yaxshi, mashina yoniga o'tirasiz, biz tegishli holatda o'zimiz bayonnoma rasmiylashtiramiz. Qanday qattiq harakat bo'lgan bo'lsa oldingizdan. Hech qanday ruxsatnomangiz ham yo'q, hech qanday stikeringiz ham yo'q, hech qanday tegishli hujjatingiz ham yo'q. Uni ustiga odam tashlayapsiz. Sog'lig'i tashab qo'y deydimi, boshqa deydimi, o'zini o'zi yakkalash anaqasi ketyapti hozir. O'zbekiston Respublikasi, bilasizmi? Qaytib buni qilmanglar, hozir tegishlicha ma'muriy bayonnomani rasmiylashtirdim. Yordam mana